Daryoda Abukamga shart, mana shu xonada hozir 10 ta приседание qilasiz. Umuman muammo emas. Ustingizga men chiqib olgan bo'laman. Давай. Qarang, mani tushirib yuborsangiz yoki menga zarar yetkazsangiz, yutqizgan hisoblanasiz. Давай, давай. 5 ta. 10 ta. 5 ta. 10 ta. Hop. 1. Voy. 0.5 bu. Sonim katta, oxirigacha o'tira olmayman-ku. Men tushsam o'tira olasizmi oxirigacha? Bilmayman. O'tira olasizda. Bo'pti, ana ketdi. Ana bir. Ikki. Uch. O, o, o. Vo, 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 Abuka. Voy, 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 voy. Hozir voqmasi. O'zini men chiqdi. Azim akamni chiqarib yubormaymanmi? Kim birinchi tushish o'ynaymizmi? Ketdimi? Yo, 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 yo. Yo, yo. Vo, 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 vo. Ketdimi? Mandan ko'ra siz yomon yiqilasiz, bilasiz? Boshingizga tushaman ko'tim bilan. Qara, sen balandasan. Boshingiz pachoq bo'ladi. Shamolga qarshi kurashyapman. Hop, hop, hop. To'xtatasizmi? O'zim to'xtatmayman. O'zim to'xtatmayman. Qara, shu to'rtdan Azim akam chiqadi ustingizga. Yo'q, yo'q. Men qo'rqyapman, Voy, men o'zim chiqib oldim, ahmoqga o'xshab. Siz qila olmaysiz, yiqildingiz. Aka, aka. Hop, ikkita qoldi. Xohlasangiz to'xtating, yutqizdim deb yuboring. Yo'q, yo'q. Akasi o'ynab qoldi. Aka, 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 aka. Men to'xtatmayman, sen chidaver bo'l. Voy, свет o'chdi. Уже aka bexosiyatlik boshlandi, aka. Ketdi. До конца. Aka ketdi qo'yapti. Aka. Men qilyotgandim. Kommentga yozinglar, bu muvozanatni usholmadi-ku, to'g'rimi? Aka, siz qaltiradingiz, oyog'ingiz mana bo'lib ketdi. Mana yozishdim bo'pti. Bajara olmadingiz. Voy, yozinglar iltimos.